Qani qizimga qani? Shuni giyib ko'rkan. Eni. Endi bo'yning og'rimaydi. Shunchalik mashinada yotib ketsang ham, orqa sidenada ketsang ham og'rimaydi. Zaxoni bo'ldi sana. Xudo xolasa yoz mavsumida, assalomu alaykum Kral Brand obunachilari. Yoz mavsumida dam olishlara ketish ko'p bo'ladi. Nafaqat samolyot uchun, dam olishga, sayohatda mashinada chiqsangiz ham, shuning yostiqchalarimizda kelib qo'yganmiz. Kral Brand magazinida bor. Narxi 60 ming so'mdan. Farzandlaringizga bir dona olib berasiz. Dumarzon bahoda turibdi o'zi. Keyin o'zingiz yoki ayolingiz bo'ladigan bo'lsa ham shunga ham bir dona olib berasiz. Maza qilib, yostiqni shunaqa qilib mashina haydab ketsangiz ham bo'ladi. Agar samolyotga chiqib ketaman, Turkiyaga, Dubayga boraman desangiz ham, shunaqangi yostiqchalarni sizga tavsiya qilib qolamiz do'stlar. Kichraytirib qo'ysa bo'ladi. Kichkina farzandingizga ham to'g'ri keladi, o'zingizga ham to'g'ri keladi. Keyin ichiga yumshoqligini ko'rsatish uchun qarang. Silikonlar qo'yilgan mana. Ko'rdingizmi? Zo'r. Endi qarang mana. G'ijimlab yuboramiz. Mana. Bir qism bo'lib turaveradi. Chamadanga ham solib ketsa bo'ladi. Mashinangizda ham qo'ysa bo'ladi do'stlar. 60 ming so'm narxi. Bugungi videolarimiz xudo xolasa ko'zoynaklarimiz haqida bo'ladi, ochkilarimiz haqida. Videoni diqqat bilan ko'rsangiz, hammasini narxlari bilan ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Hozirgi mana bu yostiqchalarni bemalol Kral Brand magazinidan xarid qilsangiz bo'ladi. Narxi 60 ming so'm. Butun yer sayyorasi bo'yicha eng arzon narxda turibdi do'stlar. 60 ming so'mdan shunaqangi yostiqchalarimiz bor do'stlar. Kelib bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Videoni diqqat bilan ko'ring. Endilikda navbat ochkilarimizga. Ochkilarimizdan xudo xolasa sizlar bilan narxlarini ko'rib chiqamiz. Turgan holda ham maza qilib dam olsa bo'lar ekan. Mana bu angsa deb aytamiz. Biz Xorazm Shevada angsangiz maza qiladi. Keyf etasiz buni. Ko'rdingizmi? O'zi 60 ming so'm, atiga 60 ming so'm, lekin juda ham zo'r sizga effekt beradi. Xudo xolasa maza qilib yurisiz. Hattoki baliq oviga ketsangiz ham, palatkada uxlayman desangiz ham, mana shuni olib ketsangiz, ham yo'lda taqib borasiz, ham uxlagan payti shunaqa qilib uxlaysiz do'stlar. Zo'r ekan. 60 ming so'mdan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Endilikda ochkilarimizga keladigan bo'lsak, men o'zimni kiyib turgan ochkim ham zo'r ochkilardan kelgan. Narxlarini aytib o'tamiz. Bu Ray-Ban Metaga o'xshash, lekin uni oddiyroq varianti. Nimaga? Bu zapis qilmaydigan obishniy ochki bo'ladi do'stlar. Endilikda ochkilarimizni sizlar uchun ko'p keng assortimentda olib kelib qo'yganmiz. Qarang, ochkilarimizni velikan o'lchamdagilar ham bor. Velikan o'lchamdagilarni ko'p odam topa olmay yuradi. Mana bu velikan o'lchamdagilari. Yuzi katta insonlar bo'ladi-ku, ochki topa olmaydi ular. Mana velikan o'lchamdagi agar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga zakaz qilasizlar. Narxi 50 ming so'm. 50 ming so'm. Ochkilarimiz narxlari bilan aytib o'tamiz do'stlar. Qarang. Endilikda mana bunaqangi xameleon ochkilarimiz kelgan. Xameleon ochkilarimiz ham mana narxi 50 ming so'm bo'ladi. Yarashib turishi zo'r. Mana bu hozir shu svetda turibdi. Nima? Ochiqroq qora svet. Lekin tashqariga chiqsangiz, quyosh ta'sirida bu juda ham qorayib ketadi. Va ichkarida yursangiz, mana ichkarida yursangiz, shunaqa obrazda turadi. Hatto Bruce Lee ham mana bunaqangi ochkilarni orzu qilib o'tgan do'stlar. Bruce Lee'ni taqqan ochkisini kim biladi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Qarang, mana bu Bruce Lee'ni ochkilari dizayniga e'tibor beradigan bo'lsak, qarang, 1, 2, 3 xil dizaynda qilib ishlangan, narxi 50 ming so'm. Bularning ko'pisining narxi 50 ming so'm. 70 mingliklar ham bor. Ularni ham xudo xolasa alohida aytib o'tamiz. Endilikda qarang. Mana bu ochkilarimizga keladigan bo'lsak, Prado narxi 70 ming so'm. 70 ming so'm. Mana bu e'tibor beradigan bo'lsangiz, sinmaydi bu. Mana. Ko'rdingizmi? Qayriladi, sinmaydi. Keyin Galloway ochkilarimiz ham bor. Ularni ham albatta aytib o'tamiz. Mana bu yarashgan bo'lsa, screenshot qilib olib bemalol dastavka qildirsangiz bo'ladi. Agar ochkilarning turlarini hammasini ko'rib chiqaman desangiz, Telegram orqali yozsangiz, biz sizga tanlab beramiz o'zlarimiz. Endi mana bu Ray-Ban Metaga o'xshash ochki, birinchi taqib turgan ochkimni narxiga keladigan bo'lsak, 70 ming so'm ekan. Buni ham narxi zo'r. Bu juda ham odamga boshqacha vid berar ekan. Mana bunda oynada qarab turibman. Zo'r do'stlar. Endilikda iyun oyi tugab, iyul oyi boshlaydigan paytida hamma dam olishga ketadi, suvga ketadi, daryo bo'yiga ketadi. Dam olishga mana shunaqangi qurollanib borsangiz, maza qilib yurasiz do'stlar. Nimaga desangiz, ko'p odamlarda quyoshga allergiyasi bo'ladi. Quyoshda ko'zoynaksiz yursa, ko'zini ocha olmaydi va ko'zini nima qilishi mumkin? Mana bu joyiga marshina tushadi. Ya'ni biz ruschada aytganda marshina, ajin tushadi. Agar siz shunaqangi ajinlarni oldini olaman desangiz, mana shunaqangi ochkilardan taqsangiz bo'ladi. Mana bu 80-yil, 90-yillarda
Asadbek obrazında yürüydigan mafiya babalari, ya'ni Türkçe aytganda mafiya babası takadigan ochkilardan biri do'stlar. Mana ko'rib turibsiz. Chiroyli. Ko'rdingizmi? Dahshat bo'lib turadi. Do'stim olmaz, dushmanim yashamaz dedi-ku. Mana. Narxi 100 ming so'm. Mafiya babasiniki 100 ming so'm. Bu zo'r ochkilardan biri bo'ladi va buni tiniqliligi, ko'rsatish tiniqliligi zo'r bo'ladi do'stlar. Ko'rsatish tiniqligi zo'r. Endi mana bu Baxtiy Tashkentskiy varianti. Ko'p yuzi nozik odamlarga tushadigan varianti do'stlar. Baxtiy Tashkentskiy varianti. Bu ham juda ham chiroyli ochkilardan biri bo'ladi. Narxi 50 ming so'm. 50 ming so'm. Mana. Po-bratskiy gaplashaylik dedik. Mana shu ochkilardan biri bo'ladi. Endilikda yana xameleon ochkilarimiz bor. Bu yerda xameleon ochkilarimiz narxi hozir aytib o'taman. 70 ming so'm xameleon. Jean-Claude Van Damme'ni qarigan paytida takadigan ochkisi bu mana. Ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? O'xshadimi? Jean-Claude Van Damme'ni qarigan paytida ishlagan kinosida ko'rganman bu ochkini va unga havas qildirib oldirganman. Bu ochkilar odamga o'zgacha baxsh, chiroy baxsh etib turish uchun iloji boricha nozik did bilan tanlab aytganmiz. Keyin ochkilarimizdan yana birisi, mana bunaqangi ochkimiz bor. Bu Galloway ochki mana. Mana ko'rdingizmi? Galloway ochki. Bu Jackie Chan takkan ochkilardan bu. Uni takkan paytida o'zim ko'rib havas qilganman. Lekin bu yuzi sal ingichkaroq va uzunchoq emas, kattaroq insonlarga yarashadi. Hozir bu menga yarashdimi, yarashmadim bilmadim, lekin sizlar o'z fikrlaringizni aytib qolasizlar do'stlar. Endilikda mana bu ko'rdingizku, sinmaydi. Mana buni bir chetdan boshlaylik, bir chetdan mana endi bu chetga kelgandik, keyin qarang. Mana bu ochkimizga keladigan bo'lsak, correction svet ochkimiz Polaroid bo'ladi. 100% quyoshdan himoya qiladi do'stlar. Mana ko'rdingizmi? To'g'ri quyoshga qarasangiz ham hech nima bo'lmaydi bunda. Polaroid ochkilarimizdan biri. Agar xohlasangiz bulardan zakaz qilaman desangiz, bemalol hozirda bor magazinimizda kelib bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Endilikda yana ochkilarimizni yaqinroq olib keling. Qarang, turlarini bir qator ko'rib chiqing. Men o'tirib ko'rsataman. Turlarini bir qator ko'rib chiqing. Mana bu eng xadovoy ochkilarimizdan biri. Non va suv o'rniga ketadigan ochkilarimizdan biri. 70 ming so'm. Ko'rib turganingizdek, zo'ri Maybach deb aytamizmi buni? Shunaqa Maybach ochki mana. 70 ming so'm. Bu avtomobilda yurgan paytingiz sizni quyoshdan himoya qiladi do'stlar. Nafaqat sizni va butun oila a'zolaringizni ham himoya qiladi desak ham bemalol aytsak bo'ladi. Nimaga desangiz, bu siz avtomobil haydayotgan paytingiz nafaqat o'zingizni, butun oila a'zolaringizni 70 ming so'm narxi. Mana bu joyda quloqni nimasi qiladigan joy bor, tushib ketmaslik uchun. Butun oila a'zolaringizni sog'ligi sizni zimmangizda bo'ladi. Avvalambor Alloh, keyin sizni zimmangizda bo'ladi. 70 ming so'mga ochkini olasiz, maza qilib taqasiz quyoshda do'stlar, quyoshda. Endi bu ochkilarimizni hozir hammasini bir qator tushuntirib o'tamiz desak, video cho'zilib ketadi. Endi buni olib turamiz. Ochkilarimizni sizga batafsil tushuntirib beramiz desak, video cho'zilib ketadi. Qarang. Ochkilarimiz turlari yaqinroq olib keling. Mana, ko'rdingizmi? Screenshot qilib olasiz. Bemalol dastavka qilib beramiz. Ko'psi bularni Polaroid 50 ming, uzoqi bilan 70 ming, qimmat varianti bo'ladigan bo'lsa, u 100 ming bo'ladi mana. Lekin bularda 100 mingliklarni kamroq, 50 mingliklari ko'proq. Endi mana qarang, yaqinroq olib keling yana. Mana ochkilarimiz tanlaysiz. Hattoki mana bu 20 ming so'mdan ochkimiz bor. Bu kompyuterdan va telefondan zashta qiladi. 20 ming so'm atiga. 20 ming so'm kompyuterdan va telefondan himoya qiladi. Narxi 20 ming so'm ochkimiz mana. Butun yer sayyorasi bo'yicha eng arzon narxlarda turibdi do'stlar bular. Mana qarang, mana bu variantdagilarni ham ko'rsangiz bo'ladi. Magazinchilar optim narxda xarid qilaman desa, bizdan xarid qilsa ham bo'ladi, lekin optimga ham shu narx beriladi do'stlar. Donaga ham shu narx beriladi. Mana ko'rib turganingizdek, zo'r ochkilarimizdan 70 ming so'm. Mana bu ham Galloway ochki mana, ko'rdingizmi? Sinmaydigan ochki. Mana umuman yengil, bor yo'qligi bilinmaydi. Xuddi Matrica kinosiga o'xshaydi. Tepadan tushadi, urushadi, yotib yumalanadi, lekin ochkisi sinmaydi. Shunaqangi ochkilardan biri shu do'stlar.
Mana ko'rdingizmi? Mana bu variantlardan bir tushirib ko'rsating. Hameleon ko'rib turganingizdek zo'r ochkilarimizdan. Hammasi 70 ming so'm, 70 ming so'm, 70 ming so'm. 50 mingliklar ham bor do'stlar orasida. Mana bu ochkimizga ham alohida to'xtalib o'tmasak bo'lmaydi. 70 minglik. Bu ham chiroyli ochkilarimizdan biri mana. Ko'rdingizmi? Zo'r ochkilarimizdan biri. Xohlaganingizni bemalol zakaz qildirib xarid qilsangiz bo'ladi. Agar bu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, viloyatlardan kuzatib o'tirgan obunachilarimiz bo'lsa, dastavka ham qilib beramiz. BTS pochta orqali bizga murojaat qilasizlar, biz sizga Telegram orqali ko'rsatamiz va sizga yoqadigan bo'lsa, biz sizga dastavka qilib beramiz do'stlar. Mana bu ochkimizga keladigan bo'lsak, bu hozirda skuter, mototsikllarimiz ko'chalarimizda ko'payib ketdi. Shu skuter, mototsikl haydaydigan do'stlarimizga to'g'ri keladi. Ko'zingizning ichiga umuman shamol o'tmaydi. Mana ko'zingizning ichiga kirib turgandek bo'ladi. Ko'rdingiz? Tasavvur qiling. Ketyapsiz. Umuman shamol tegmaydi ko'zingizga. Maza qilib ko'zingizni jaraqlatib ochib, avtomobil, mototsiklingizni haydaysiz. Xohlasangiz mana bunaqangi nimalarni olib, yo'lga chiqib, bo'yningizga osib olib, bo'yningiz og'rimasdan ketadi mana. Ko'rdingizmi? Mana. Havotam, nima deyapti? Bormi oriq deydi-ku. Bu Hameleon ochki bo'ladi. Ochkimiz Hameleon. Qarang. O'zgaradi. Ko'chaga, quyoshga chiqsangiz bu qorayadi. Mana bu Hameleonni, ya'ni bu qalamunning rasmi bor ochkilarimiz bu do'stlar. Narxiga keladigan bo'lsak 50 ming so'm narxi. 50 ming so'mga bu ochkimiz juda ham arzon do'stlar. Endi bularni mana bir qator ko'rib chiqing. Agar yoqadigani bo'lsa, skrinshot qilib olib bizga tashlasangiz ham bo'ladi. Mana bu kecha kunduz taqadigan ochki. Mana. Ko'rdingizmi? Hozir men sizni ko'ryapman, siz yorug' bo'lib ko'rinib turibsiz. Xuddiki tushingizda bir tush ko'rasiz, odam yorug' bo'lib ko'rinadi-ku. Tasavvur qildingizmi? Shunaqangi ochkilarimizdan biri, ko'zingizga ko'z qo'shilgandek bo'ladi buni kiysangiz. Narxi 50 ming so'm. 50 ming so'm. 50 ming so'm Polaroid ochkilarimizdan shu. Bemalol zakaz qilsangiz bo'ladi. Qarang, endi mana bu variantdagilarni bir qator ko'rsating. Qarang, mana zo'rlari kelgan. Bemalol zakaz qilasiz. Xohlaganingizdan sizga topib bera olamiz. Nafaqat nozik didli odamlar uchun, har xil shakldagi yuzdagi odamlar uchun bizada ochkilarimiz mavjud. Menga murojaat qiling. Mana bu 93 929 13 13 raqamlaridan murojaat qilsangiz, men sizga rasmlarini tashab beraman. Siz esa tanlab, keyin xudo xolasa aytsangiz bo'ladi. Mana bu geloviy ochkimizdan qora sveti ham mavjud. Keyin mana bu korishnoy svetdagi ochkilarimiz ham bor do'stlar. Mana bu ochkilarimizga ham keladigan bo'lsak, zo'rlari, mana bu Porsche brendiniki, keyin Dolce Gabbana brendiniki, har xil brend ostidagi ochkilarimiz bor. Ko'rib turganingizdek, dahshat variantdagilarni sizlar uchun keng assortimentda arzon narxda olib kelib qo'yganmiz. Biza hozirda 50 ming so'mdan sotayotgan ochkilarni ko'p joyda 100 ming, 120 ming so'mdan xarid qilib yurgan do'stlarimiz bor do'stlar. Lekin bu 50 ming so'mlik ochkilarimiz ham bu juda ham zo'r ochkilardan biri bo'ladi mana. Ko'rdingizmi? Kino aktyorlariga o'xshaysiz kelsa, mana shunaqangi ochkilarni taqib yurasiz. Xuddi kino aktyorlarinikidan bo'lib turadi. Mana qarang. Ochkilarimizga keladigan bo'lsak, zo'r ochkilarimizdan kelgan. Yoshi katta insonlar, yoshlar uchun ham mo'ljallangan ochkilarimiz bor do'stlar. Mana har xil turdagi ochkilarimiz bor. Ko'rib turibsiz? Har xil turdagi ochkilarimizni hammasidan cheklanmagan miqdorda xarid qilsangiz bo'ladi. Mana bu ochkimizga e'tibor berdingizmi? Ham Hameleon, ham kompyuter ochkimiz. Zo'r. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi buniki 65 ming so'm ekan mana. Ko'rdingizmi? Dahshat. Mafiya bobolari taqadigan ochkilardan biri bu. Mana. Ochkilarimizga e'tibor bering. Zo'r. Hattoki bu yerda Rainbow'ning ochkisi ham bor. Rainbow'ning ochkisi mana shu ochkilardan hisoblanadi mana. Rainbow'ning kinosini kim ko'rgan bo'lsa, Sylvester Stallone o'ynagan filmlarni bizani yosh paytimiz, nafaqat bizani, sizni ham yosh paytingiz Sylvester Stallonening kinolarini ko'p ko'rar edik. Jean-Claude Van Damme, Jackie Chan mana shunaqangi ochkilarni taqib mana. Ko'rdingizmi? Qo'liga avtomat olib rasmga tushgan joyi bor-ku, mana bu joyida nimasi suyagi ko'rsanib turadi. E'tibor berdingizmi? Bu Rainbow'ning ochkisiga keladigan bo'lsak, Rainbow'ning ochkisi atiga 35 ming so'm Rainbow'ning ochkisi. Xohlagan ochkilaringizni bizga aytasiz, biz sizga tanlab beramiz. Xudo xolasa o'zingiz yoqqanini xarid qilasiz. Hojatalarimizga to'g'ri keladigan ochkilarimiz bor, shofyorlarga to'g'ri keladigan ochkilarimiz bor, uzoq yo'lga to'g'ri keladigan ochkilarimiz bor va katta yuzdagi odamlarga to'g'ri keladigan ochkilarimiz bor. Mana bu ochkini yaqinroq bir kamerada ko'rsatib beramizmi ekan? Mana shuni
sariq ko'ylak ekan, mana ko'rdingizmi? Mana. Mana hozir ko'ring, mana. Ko'rdingizmi otam? Ko'zingizga nur qo'shilgandek bo'ladigan ochkilardan biri shu. Mana. Zo'r ochkilarimizdan biri. 50 ming so'm narxi, bemalol zakaz qilsangiz bo'ladi. Mana bu matritsani ochkisi ham zo'r. Keyin Peter Pan deyapman, uzr. Harry Potterni ochkilaridan biri. 100 ming so'm. Mana. Ko'rdingizmi? Endi bu nozik yuzdagi odamlarga yarashadi. Bu meni yuzim katta yuzdagi odam. Menga uncha tushmaydi. Mana bunaqangi ochkilar menga yarashadi mana. Yellow ochkilardan biri bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsa 70 ming so'm. Mana otam. Ko'rdingizmi? Ochkini. Mana. 70 ming so'm narxi. Bemalol zakaz qilsangiz bo'ladi. Qarang, bu ochkilarimizdan turlari ko'p bizada. Har xil turlari bor, har xil yuzdagi odamga tushadigani bor. Qimmati 100 ming so'm, arzoni 35 ming so'm bu ochkilarni. Hammasidan sizga bo'ladigani bor. Bemalol zakaz qilsangiz bo'ladi. Bugungi videomiz shu ochkilarimizga bag'ishlanadi do'stlar. Aksessuarlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ochki, makiyan, noski, tursi, parfumeriya mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa va sumka mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta hammasini videolarini ishlab qo'yibmiz, lekin mana bu Telegram orqali sumkani videosini tashlasangiz, sumka videosini tashlaymiz. Ochki videosi desangiz, mana shu videoni sizga qo'yib beramiz. Siz zakaz qilasiz, xarid qilasiz. Mana bunaqangi samolyot, yo'l uchun mo'ljallangan yostiqchalar kerak bo'ladigan bo'lsa, yostiqcha kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozir bu yerda yotishning imkoniyati yo'q. Men sizga yotib ham ko'rsatgan bo'lar edim yumshoqligini. Bu boshingiz umuman og'rimaydi mana. Ko'rdingizmi? Yumshoq. Ko'p insonlar gostinsiyalarda va mehmonxonalarda maza qilib uxlaydi, o'zini uyiga kelganda maza qilib uxla olmaydi. Nimaga? Gostinsiya va mehmonxonalarning yostiqlari juda ham yumshoq yostiqlardan bo'ladi. Mana bu yostiq esa gostinsiya va mehmonxonalarning yostiqidan ham juda ham yumshoq va silikonoviy. Silikonoviy deganimiz g'ijimlaysiz, kichrayadi, keyin o'zini qo'yib yuborasiz, mana kattayadi. Hozirda mebellar ham shunaqa chiqyapti, ko'p mebellar do'stlar. Bemalol zakaz qilsangiz hammasidan razmerlarimiz bor va mana bu parfumeriya soqol oladigan sredstvolarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, uni ham alohida videosi bor. Bizga Telegram orqali yozsangiz, biz sizga tashlab beramiz do'stlar. Endilikda BTS pochta orqali kanal qilib olaman desangiz, video davomida qo'yib o'tamiz. Videoni diqqat bilan ko'rsangiz, BTS pochta orqali bizdan xarid qilsangiz bo'ladi do'stlar. Keyin bizning YouTube kanalimizga a'zo bo'ling, Instagram, TikTok va Telegram kanalimizga a'zo bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Sizdan ukamizda viloyatlardan bizani kuzatib o'tirgan obunachilarimiz bo'lsa, biz BTS pochtaga keldik. Sizlarga mahsulotlarimizni nechik tartibda yetkazib beramiz. Shularni xudo xolasa bir qator obzor qilib beramiz. Hozirda BTS pochta Xorazm viloyati Al-Xorazmiy ko'chasiga keldik. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, bu yerda ishonch raqamlari yozilgan. 12:30 da telefon qilasiz. Agar tovaringiz gaming qilsa, bizlarga telefon urib bezovta qilib o'tirish umuman hojat yo'q. 12:30 ga telefon qilib, telefon raqamingizni aytsangiz, pochtangiz qayerda ekanligi ma'lum bo'ladi. Keyin o'zlarining telefon nomerlari bor. Har bir viloyatda, har bir shaharchada, har bir tumanda xohlagan joyingizda yashaysizmi? Bizlarga zakaz qilishdan oldin kiyimlarni, mahsulotlarni screenshot qilib olasizlar. Keyin yashash manzilingizni aytasizlar do'stlar. Telefon qilgan holda bizlar sizlarni yashash manzilingizga eng yaqin manzildagi BTS pochta shoxobchasini kiyimlarni jo'natib beramiz. Ichana girib, bir dona kiyim mahsuloti necha so'mdan ketadi, nechik tartibda bo'ladi, bir qator obzor qilib beramiz do'stlar. Qo'limdagi bu paket ichida biza bir haftada yuboradigan mijozlarimizning ro'yxatlari bor. Ular hozir o'z kiyimlarini xarid qilib, kiyib, maza qilib yuribdilar do'stlar. Hozir ichamda bir qator savol-javob qilib bilib olamiz. Bir dona kiyim, ya'ni bir dona Montana sportivga, ya bo'lmasa bir dona dvoyga necha so'm boradi. Videoni diqqat bilan ko'rasizlar. Hozirda sharoitlar yaratilgan, ko'rib turganingizdek, primerishnilar har bir pochta shoxobchasida sizni yashash joyingizdan primerishnilar bor. Ya'ni primerishni degani sizga mahsulot keladi, paketni ochasiz, kiyib ko'rasiz. Agar sizga razmeri to'g'ri kelmasa, xudo xolasa yana shu orqasini, ya'ni bizga jo'natib yuborsangiz bo'ladi. Biza yana sizga almashtirib, sizga loyiq razmerni xudo xolasa yuboramiz. Lekin bunning holat bizada 1000 dan bir dona bo'ladi desak ham bo'ladi. Nechun esa 20 yillik tajribaga ega odamlar, ya'ni bizlar sizlarga xudo xolasa o'z razmerlaringizni, og'irligingizni aytsangizlar, keyin bo'yingizni o'lchamini aytsangizlar, o'z razmerlaringizni
to'liq xudo xolasa yuboramiz degan umiddamiz. Ko'rib turganingizdek, primeshlar ichini ochib, giyib, bo'ldi, bo'lmadi, bemalol aytaverasizlar. Keyin yana bir narsani aytib o'tishim kerak sizlarga do'stlar. Bu yerda yana oynalar bor, yarashganini ko'rib, yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Bu bizani страховкamiz, ya'ni bizlardan ko'p mijozlar xarid qiladi, kiyimni xarid qiladi. Pochta pulini addini bo'ladi, kiyim puli addini bo'ladi. Keyin beri uyina borib giyib ko'radi. Bir marta shunday mijozimizda shunday случай bo'ldi. Anglashilmovchilik bo'ldi. Keyin shu bo'lmagan mahsulotni yana bizlarga qaytarib berdi. Bizlar almashib berdik, lekin qaytarib bergan vaqtida pochta pulini to'lab bermadilar. Bizlarda optim narxlarda bo'lgani uchun sizga kelish pochta pul ham, sizda razmer bo'lmagan taqdirda bizlarga yuborish pochta pul ham sizdan chiqadi. Shuni diqqat bilan e'tiborga olinglar do'stlar. Hozirda bir dana mahsulotimiz necha so'mga keladi, bir qator so'rab o'tamiz. Navoiy va Sot, Chirchiq, keyin Toshkent, keyin Toshkent, ko'proq Toshkentdagi mijozlarimiz aktiv. Qarshi, Olmaliq, Toshkent, keyin Sherobod, Qarshi, Qo'qon. Do'stlar, bu bizani bir haftalik mijozlarimizni ro'yxati, ya'ni bizlarga zakaz qiladi. Biz shu shaklda yeramiz. Bir dana kiptansa, ya'ni shunday shaklda bir dana kiptansani o'zlarimizda olib qolamiz. Bu mijozga yetib bordimi, yetib bormadimi so'rab surishtirish uchun telefon raqamlaringiz yoziladi, kilosi, summalari yoziladi. Yekom shaklini ham sizlarga tushuntirib o'taman. Yekom deganimiz biz ko'p videolarimizda aytib o'tganmiz, mahsulotni borgandan keyin pulini to'laysiz, hozirdan oldindan to'lov qilmaysiz deb aytib o'tganmiz. Do'stlar, Yekom shartnomasi bo'yicha shunday bo'ladi. Siz 100 ming so'mlik mahsulot bizlardan xarid qilsangiz, masalan, 103 ming so'm deb yoziladi do'stlar. BTS pochtaga kelgandan keyin siz 100 ming so'm emas, 103 ming so'm to'laysizlar, to'lov qilasizlar. Nima uchun? Bu borgandan keyin, ya'ni siz mahsulotni olganingizdan keyin to'lov qilinadigan summa. Agar oldindan to'lov qilaman desangiz, oldindan to'lov qilaman desangiz 100 ming so'mmi, 100 ming so'mni o'zini to'lov qilasizlar. Hozirda yana sizlarga bir ko'rsatib o'taman, qarang. Bizlere 1 milyon 203 ming so'm kelgan. Keyin 1 milyon 166 ming so'm bize qo'limizga olganmiz, qo'limizga degan 36 ming 90 so'm 3% BTS pochtaga xudo xolasa to'lanadigan. Ya'ni siz bergan naqd pulni yoki plastik kartani bizlarga olib kelib berish uchun bizlardan 3% olishadi. Shuning uchun mahsulotlarimizning ustuna 3% qo'shishga majbur bo'lamiz. Siz oldindan to'lov qilinman desangiz, borgandan keyin to'lov qilaman desangiz 3% qo'shishga majbur bo'lib qolamiz do'stlar. Hozirda bir dana pochta bize, masalan, shu pochtangizdan bir dana berib turasiz endi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Namuna sifatida bir dana pochtani olib sizlarga ko'rsatamiz hozir. Bu masalan Xorazmdan, masalan, hozir men keldim. Shunday o'lchamda kiyim, ya'ni bir dana Montana sportivga dvokek keldim. Shuni Toshkent Sergeli mashina bozorina chiqarsak necha so'm chiqadi? Shuni ko'rib bering. Aldın tovarni ölçemiz. 920 gram çıktı. 920 gram. Bizada 1 kilogacha 30 ming so'm bo'ladi. Toshkentda chiqish bahasi. Upakovkasi bilan 2 ming so'm qo'shiladi. Upakovka bahasi 32 ming so'm bo'ladi Toshkent Sergeliga. Keyin qaysi viloyatdaligini qarab baholar o'zgarib boradi. Agar vodiy tomoni, masalan, Farg'ona, Namangan, Andijon bo'lsa 40 ming so'm miqdorda bo'ladi. 1 kilogacha bo'lgan. Agar gabarit bo'ladigan bo'lsa, Gabarit bo'ladigan bo'lsa, yo'l sumkalari, keyin chemadonlar zakaz etsa. bularni o'zlarimiz gabarit o'lchaymiz. Bo'yi, eni, balandligini qo'shib 6 mingga bo'lib, shunda necha so'm narsa kelib chiqadi summasi, to'lov summasi. Uni azaldan naqd bo'lmaydi. Uni o'lchamayincha bilib bo'lmaydi. Toshkent bo'ladigan bo'lsa, Toshkentlik obunachilarimiz kuzatib o'tirgan bo'lsa, bir dana sportivkangiz, masalan, hozir bu 920 gram chiqdi. 1 kilosi 30 ming so'm ekan, to'g'rimi? 1 kilosi 30 ming so'mga boradi. Shuning uchun menimcha shu ham ishonchli, hem arzon BTS pochtadan foydalanganlaringiz ma'qul. Bizlar ham udobni shu. Taksilardan barabar ya bo'lmasa yo'l mashinalaridan barabar deb o'tirmaysizlar. Xudo xolasa to'g'ri zakaz qilasiz BTS pochtadan 2 kunning ichida uyingizga borib turadi. 2 kun, 3 kun. Hamma ichidan ne bor? Shahobchasi bor. BTS pochtaning butun O'zbekiston bo'yicha 200 dan ortiq filiallarimiz mavjud. 200 dan ortiq. Butun O'zbekiston bo'yicha hamma viloyatlarda, tumanlarda, shaharlarda 200 dan ortiq BTS pochta shoxobchalari bor ekan. Bemalol zakaz qilsangiz, o'zingizni uyingiz yonindagi BTS pochtaga yuboramiz, xudo xolasa. To'lov tartiblariga keladigan bo'lsak, to'lov tartiblari xohlasangizlar naqd pul, xohlasangizlar mana klik orqali to'lov qilsangizlar ham bo'ladi. Pochtaga
gələsizlər 3% qoşulğan halda to'lov qilib mahsulotlarni olib ketaverasizlar. Agar oldindan to'lov qilolmasangizlar 3% qo'shilmaydi. To'g'ri 100 ming so'mmi 100 ming so'mni to'lov qilib bizlarga zakaz qilasizlar. 100 ming so'm to'lov qilib borib pochtadan keyin tovarlaringizni qabul qilib olaverasizlar do'stlar. Shunday sharoitlar yaratilgan primeshchilar bor. Görüp turganınızın 200'den artık bütün Özbekistan boylab hamma viloyatlarda BTS pochtalarının shoxobchalari bor. Sizlar uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Hem yo'l narxlari arzon bo'ladi, hem siz uchun, biz uchun ishonchli bo'ladi. Bize optim narxda giyimlarni satganimiz uchun yo'l kira haqqini, ya'ni yo'l pulini bize o'z zimmamizga olmaymiz do'stlar. Borish ham, kelish ham o'zingiz zimmangizda bo'ladi. Xohlasangizlar 4 marta deysizlarmi, xohlasangizlar 5 marta deysizlarmi, giyim mahsulotlarimizni almashtirib beraveramiz. Lekin almashlab berish degani, ya'ni razmer bo'lmasligi 1000dan 1 marta bo'ladi. Videoni oxirida manzilni qo'yib o'taman. Agar Xorazmdan bo'lsangizlar, manzilni ko'rib, do'konimizga kelib giyib ko'rib xarid qilsangizlar bo'ladi. Kral Brand 9 etajli domni binoni birinchi etajında joylashgan. Hozir biz 9-etajındamiz. Sizlarga manzil tushuntirajamiz. Yanada yaqinroq, yanada osonroq topishingiz uchun. Qaranglar, Oxim Muhammadchidi bu yo'lni to'g'ri o'zi Gullan yo'lini olib chiqadi. Ishi yo'lini to'g'ri o'zi burilmasdan, to'g'ridan to'g'ri ketsangiz Gullan yo'lini olib chiqadi. Shu Charraxa sen Murat Maqsad Charraxasi hisoblanadi. Charraxada Kral Brand manzili joylashgan. Ya'ni bizning do'konni, yine shu mashinalar turgan yerdan ko'rishingiz mumkin. Shu Kral Brand'ning yangi manzili. Hammaga ma'lum Tomaris Nur gipermarketi Jaloliddin Manguberdi haykalini bilasizlar, to'g'rimi? Yine qarang, ishi yo'l hammasi shunga olib boradi. Ishi yo'l bo'ylab ketadigan bo'lsangiz, ana to'rindan даже gipermarket ham ko'rinadi. Yaxshilab qarasangiz, 9 etaj ham ko'rinadi. Azizlar, hundan seyri bo'lib turgan domlar вечерний yarmarkaning domi. Ishi yo'l Jaloliddin Manguberdi yodgorligini oldindan to'g'ridan to'g'ri Kral Brandga keladi. Siz Jaloliddin Manguberdi o'ng qo'lingizda qoladi, Tomaris Nur chap qo'lingizda qoladi. To'g'ridan to'g'ri burilming desangizlar, Kral Brandning manzilini Murat Maqsad перекресткасini duch kelasizlar. Ya'ni topishingiz yanada oson. Yana hammaga ma'lum 5 ko'piri Shovot yo'lidan o'tasizlar, даже bu tomondan Xonqa tarafdan kelsangizlar ham oson bo'ladi. Ya'ni ishi yo'lni to'g'ri o'zi 5 ko'pirini sizlarni olib chiqib qo'yadi. Topish shu darajada osonki, faqat shu videoni ko'rdingizmi, yo'l tushish qoladi xolos. Beruni tomondan keladigan, Abxodnoy yo'ldan keladigan bo'lsangizlar, kardiologiyaning yo'li, ishi yo'l, kardiologiyaning yo'lini olib chiqadi. Ya'ni yurak больницасының yo'lini olib chiqadi. Abxodnoy Kolsoy yo'ldan kelaman desangizlar ham, to'g'ri shu yo'l orqali kelasizlar. Shunning aylanasizlar, Kral Brandning yanada manzili. Shu darajada topish osonki, agarda Murat Maqsad перекресткасini qoidasini, pravilasini tushunadigan bo'lsangiz, sizlar uchun shu darajada oson bo'ladi. Ya'ni agar giyishda keladigan bo'lsangiz, giyishda Charraxa bo'ylab yop-yorug' bo'lib, chiroyli bo'lib, sizning ko'zingizga chalinadigan bo'lib ko'rinib turadi. Bu tomon esa kardiologiya tomon. Ya'ni kardiologiyadan kelish shu darajada oson. Imunda esa doninon. Bunda esa u ishi domni ko'rib turibsizlar, yana bitgan dom. Shuni elimda sal o'tgandan keyin Toshkentdan hisoblanadi. Ya'ni to'yxonalar ham ko'p yerda. Omad to'yxonasi bor, Bobur to'yxonasi bor balki. Shu to'yxonalardan kelishingizda ish Charraxadan o'tasizda, unda bir Charraxa qoladi. Shundan yana aylanib ish yerga kelasizlar. Yana Murat Maqsad перекресткасы bo'ladi. Ya'ni Kral Brandni yangilangan, yangi dizaynda ishlangan yangi do'konidan birisi bo'ladi azizlar. Topshingiz shu darajada oson. Bu videoni ko'rgandan keyin kommentariya ostına "Mestani topdim" deb yozsangizlar ham bo'ladi. Ya'ni mesta nerda, lokatsiya tashanglar deb aytadilar. Shu darajada zo'rat tushuntirdik deb o'ylayman, xudo xolasa.